Assalomu alaykum, hormanglar bolalar. Так, har kuni video chiqaryapmiz, ko'ryapsizlar. Linebet kontorada так o'ynaymiz. Balansni bolalar так Games'dan depozit qilib qo'ydik. Endi boshlaymiz. Nasib bo'lsa bir harakat qilamiz ko'tarishiga. Так, Telegramda bolalar kirish yo'lini aytaman sizlarga. Так, shu videomizga like bosamiz, Telegramga o'tamiz. U yoqda розыгрыш qilyapmiz. O'zini original silkasi bor, silkadan o'tamiz va ro'yxatdan o'tishni o'rgatamiz. Kim xohlasa bolalar Games'dan balansni ko'tarishga yordamlashamiz. Так, boshlaymiz. Так, mayda summadan olamiz pulimizni. Так, bu yoqdan hozir o'ynaydigan o'yinimiz juda ham bir qiziq o'yin bo'ladi. Так, Linebetda yangi akkauntdan bolalar depozit qilib постоянно o'ynayman. Eski versiyasi bo'lsa, har kuni yangilab удалить qilib o'ynayapmiz. O'zini yo'li bor, strategiyasi bolalar Games'dan balansni ko'paytirishni yo'li bor. Masalan, shu kun pul kirityapsizlar 500 ming Linebet kontora ro'yxatdan o'tib, yutyapsizlar 5 million qilyapsizlar. Masalan, pulimizni сразу выводga chiqaramiz, akkauntni удалить qilamiz, qaytib yuklab olamiz va kirib o'ynaymiz bolalar постоянный. Shunaqasiga beradi yaxshi. Katta summalarni urib olyapmiz bolalar. Так, boshlaymiz. Так, har xil o'yin bor bu yoqda. Ну, блядь, o'yin boshlaymiz. 1С o'yini bor, Games bitta boshlaymiz. Boshidan bolalar 50 mingdan depozitni boshlaymiz. Так. Qiziq juda bir o'yin. Так, anchagina pul ishlasa bo'ladi bu yoqdan. Так, 3 ta uramiz 50 mingdan. Так, ko'ryapsizlar mana qaysi beryapti. Yashil bor bu yoqda manimcha. Yashil ishlashi kerak, bermadi. Uchinchisi. Qizildan boshlaymiz. Так. Хотя бы bilan 1x bermaydimi? Хотя бы. Ko'k bor 0.5. 10x ishlab ketyapti, блядь. 1x. Qaytuv bor. Так. Qizil. Katta summa bermadi. Ну, блядь, minusda emasmiz bolalar, ko'ryapsizlar. Va boshlaymiz сразу так 100 mingdan. Так, ko'ryapsizlar, mayda summadan ko'taryapmiz. Так. 3 ta uramiz. Так, qani? 1x bormi? Bor. Так, yaxshi dogon qilamiz bitta. Так, bitta dogon qilamiz. Qani nima deydi bu yoqdan? Manimcha bolalar normal ishlab ketdi bu yoqda. 5x bor, блядь. Нормальный, блядь. Так, ishlaydimi yana? 2 million, блядь, soqqa bolalar ko'ryapsizlar, нормальный, блядь. Chiqamiz. 1С o'yindan bolalar ko'rdingizlar, нормальный soqqachani urib oldik va chiqyapmiz va boshqa o'yindan o'ynaymiz. Sababi bitta o'yinda kerak emas ko'p o'ynash bolalar. Maslahat bermayman. Так, boshlaymiz bu yoqdan. Так, yana bitta o'yin bor. Mayda summadan katta summani urib olish yo'llari bor. Bu yoqdan vampir o'yini bor, kiramiz. Так, vampir o'yinidan bolalar так 10 mingdan boshlaymiz. Так, 10 talik spincha olamiz, avtocha, to'p 5 talik. Bitta, 3 ta. To'p. Qani? Ishlamadi. Bitta dogoncha qilamiz. Bitta aylantiramiz qo'lda. Va 10 talik. 20 mingdan bolalar, men sizlarga hozir katta summa olishni o'rgataman. Mana sizlarga, блядь, 170 ming, блядь. Нормальный это, сука. Bitta yana bang'illatib bermaydimi shu yoqda? Stop qilamiz, ko'taramiz. Так, нормальный. 5 talik tanlaymiz. Давай, блядь. Bermaysanmi? Bitta bang'illab bermaysanmi? Katta summada bermaysanmi? 5 talik, давай. Блядь. Bitta qo'shamiz. 5 talik, давай. Нормальный, блядь. 3 million 146 ming, bolalar, ko'ryapsizlar. Нормальный, блядь. Stop qilamiz, kerak emas. Ko'rdingizlar, bolalar. Vampir of kurs, Vampir kurs yozilgan o'yinni ko'rdingizlar. Soqqani, bolalar, 3 million 146 ming urib olyapmiz bu yoqdan. 220 ming stavkacha ko'rdingizlar. 1 million 700 gacha, 1 million 900 gacha, bolalar, qaytib urdim. Va bolalar, foydamiz нормальный, ko'ryapsizlar. Постоянный, bolalar, shunaqa yutamiz. Ko'rishlaringiz mumkin, bolalar. Так, mana ko'rdik, bolalar, va o'yindan chiqamiz va ko'ryapsizlar. Уже nasib bo'lsa, pulimizni yutga chiqaramiz. Va yana, bolalar, 1 million depozit bilan kiramiz. Ko'ryapsizlar, har kuni shunaqa kirib, bolalar, o'ynab pul chiqaryapmiz. Har bitta videomiz foydali, qiziq, ko'rishlaringiz mumkin va bolalar, shu videoga like bosamiz va Telegramga o'tib, ссылка ni bor yuklab olib o'tamiz ro'yxatdan va shu kommentariyadagi ID tashlaymiz, розыгрыш qilamiz. Bu galgi videolikda randomizer orqali, bolalar, obunachilarimizni tanlaymiz. ID ochamiz, bolalar, tashlaymiz kommentariyaga. 5 ta obunachiga 100 mingdan tashlab beramiz. Давай, o'tamiz. Sizlar bilan VIP kazino edi, bolalar, aloqada.